Assalomu alaykum azizlar. Siz Farruxxon TV kanalini tomosha qilyapsiz. Siz bilan Kamina Farruxxon Eshboyev. Bugungi kanalimizning dasturining ikkinchi mehmoni o'zbek xalqining qalbidan joy egallagan birgina kartinasi bilan butun o'zbek xalqining qalbiga chuqur singib borgan inson. Zuhro opa salom bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum. Mana shu kanal muxlislari, mana shu kanalni muntazam ravishda tomosha qilib kelayotgan aziz yurtdoshlar, azgina shovqin bo'lgani uchun uzr so'raymiz. Chunki biz bu intervyuni bayram kuni olyapmiz. Vaqtdan unumli foydalangan holda. Shuning uchun bizni tushunasizlar degan umiddamiz. Sizga juda ham qalbi savollar tayyorlab kelgandim. Voy, bayram kuni ya. Ya. Bayram soni bo'lgani uchun u savollarni bermayman. Umuman ijodingiz haqida ozgina tushuntirib o'tsangiz muxlislaringiz. Hozirda ijodingiz juda ham sus, lekin kelajakda qanday ijodlar kutyapsiz sizni? Aksincha, ozgina kinoda sus bo'ldi, chunki kinoni o'zi suslashib qoldi umuman. Shuning uchun hozir ko'p serial olishyapti. Bizani xalq uyda o'tirib, yonboshlab, choylarni ichib, oshlarni damlab serial ko'rish ko'proq yaxshi ko'rar ekan. Shuning uchun xalq o'ylagan holda onajonlarimizni, mana bu yerda nogiron tomoshabinlar bor, ularni o'ylagan holda, ko'p bolali onaxonlarimiz bor, ularni o'ylagan holda qolaversa, turmush o'rtoq uzoqqa borib telefonni kutib o'tirgan, kinoteatrga borsa telefonda gaplashish mumkin emas, uyda gaplasa bo'ladi, uyda faqat televizor ko'rib o'tirgan muxlislarni xohishini inobatga olgan holda hozir faqat ko'proq serial olyapmiz. Kinolar bir-bir bo'lib turibdi, albatta yoshlar uchun. Kino san'ati ham o'lmaydi, serial san'ati ham o'lmaydi. Shuning uchun seriallarda bandman, bir qator seriallar hali ayrimlari boshlandi, ayrimlari boshlamadi. Hozirgi davrda boshlangani Qora Atirgul seriali, u yerda o'zimni komedik rollarimga zid teskari rol ijro etyapman, dramatik rol. O'sha jinoyat sodir qilib qamoqxonada o'tirgan ayolni obrazini yaratyapman. Menimcha tomoshabinlarga yoqadigan umiddaman va bu İnşallah. Serial xalqqa orasiga qanaqadir tarbiyaviy ahamiyati bilan kirib keladi degan umiddaman. Qolaversa hamisha hamma vaqt bizni qilgan mehnatimizni samarasini xalq bildiradi albatta. Bilam shu paytgacha juda ham ko'p kuzatdim sizni intervyularingizni, asosan o'sha teatrdan chetlashtirilganingiz haqida bo'lgan. Agarda sizga bilamizki, hozirda o'zbek chet davlatlarida sizga shunday rollar taqdim qilinsa, siz qanday javob berasiz? Agar ular menga shu rollarni loyiq topsalar, juda ham yaxshi qabul qilaman. Vo, deyman. Agarda siz chet elda o'z ijodingizni boshlab, u yerda mashhurlikka erishsangiz, hozirda sizni teatrlardan, kinolardan chetlashtirgan rejissyorlar kino taklif qilsa, qanday javob berardingiz? Borardim, endi kutinglar. Kinoga taklif qilishlari juda ham kam bo'lgan. Dedim, chunki o'zim tanlayapman. Men ijod qilganimda, boshlaganimda bilasiz, kim ijod qilsa boshida ko'rinib olay, mahoratimni ko'rsatay deb anaqa rol tanlamaydi, narx qo'ymaydi. Shuning uchun endi meni xudoga shukr narx qo'yadigan, rol tanlaydigan, ssenariy tanlaydigan vaqtim keldi. Shuning uchun ssenariy tanlayman, rol tanlayman. Qolaversa hozirgi paytda professional partnyorlar bilan ko'proq ishlashni xohlayapman, chunki noprofessionallar bilan ishlash juda ham qiyin bo'lyapti. Bilgan narsam ham bu borada esimdan chiqadi deb qo'rqib qolyapman. Masalan, aktrisalik faoliyati professionallik darajasidan 100% olib qarasak, siz o'zingizga necha foiz ball bergan bo'lardingiz? O'zim uchun 100 ball. Yuzbal, ya'ni professional darajadagi aktrisa. Professional darajadagi aktrisaman, men ko'p qirrali aktrisaman. Bu gapni havodan olib gapirganim yo'q. Oliygohda o'qib yurgan paytlarimda ustozim, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyasi professor Minavar Abdullayeva shunaqa ta'lim bergan paytlarda san
ko'p qirrali aktrisasan deyishgan. Endi birinchi rolim komedik rol bo'lgani uchun uddalab ketdim. Qaligacha shunaqa rol berishyapti. Endi o'rtada boshqa rollarim bor. Uni soni kam bo'lgani uchun tomoshabin qachon ko'rsa kuladi. Lekin bundan juda ham xursandman. O'zi eng og'ir janr bu komediya janri. Energetik beradigan insonsiz odam emas. Energetik ko'rganda bir odamning kayfiyati ko'tarilishi, yetarlicha xursandchilikka erishishiga yordam beradi. Sizni rollaringiz shungacha bir tushkunlikka tushganda kimdir ko'nglini ko'tarish kerak. Vaqti keladi yaqinlaringizni yaxshi gapi ham ko'nglingizni ko'tara olmaydi. Shuning uchun bizani rollarimizni rang-barang yana bir ajoyib aktyor aktrisalarimizni rang-barang rollarini ko'rib ko'nglilari ko'tarsa, mana shu o'sha tushkunlikka tushgan paytda g'uboridan chiqsalar, depressiyadan chiqsalar biz qilgan mehnat samaramiz voyaga yetmayapti deydi, qolaversa savobga qolamiz. Samarqand viloyati Ishtixon tumani Bog'dod restoranida konsert jarayoni bo'ldi. Bugun bayram soni bo'lgani uchun o'zingizni ayollarimizga bo'lgan. Azizlar, bugun bayram arafasida, bayram kuni sizga bu intervyuni beryapman. Balki bayramdan keyin ham ko'rarsizlar, lekin fursatdan foydalanib bayram bilan muborakbod etaman. Bayramdan keyin kun ko'rsanglar esa har kuningiz bayramday o'tsin. Har kuningiz bayramday qachon o'tadi? Qachonki to'rt mushaklaringiz sog' bo'lsa, qachonki topgan pulingiz dorixonaga ketmasa, qachonki faqat menga o'xshagan qilib kulib yursanglar. Kattakon rahmat Zuhra opa. Siz Farruxxon TV kanalini tomosha qildingiz. Siz bilan esa kamera Farruxxona Eshboyev bo'ldi. Bugungi mehmonimiz samimiy inson, juda ham energetika boy bo'lgan inson Zuhra Soliyeva bo'ldi. Maqsad sizniki. Maqsad qildingizmi? Muhokama qilmang. Maqsad qilishdan oldin esa yaxshilab muhokama qilib oling. Kattakon rahmat sizga. Intervyu ishingizda rivoj tilayman. Kameringiz hech qachon uchmasin, kanalingiz hech qachon YouTube'da yo'q bo'lmasin. Kattakon rahmat, salomat bo'linglar.